Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan bugun SNR mavzusidagi darslarni boshlaymiz. SNR o'zi nima? SNR bu support va resistance, ya'ni qo'llab-quvvatlash va qarama-qarshilik zonalari bo'lib, bu strategiya malayziyalik treyderlar tomonidan o'ylab topilgan. Bu strategiyada bizga eng kerak bo'ladigan narsalar bu birinchisi yapon shamchalari va ikkinchisi line chart. Birinchi boshlaydigan narsamiz bu yapon shamchalaridan boshlaymiz. Ya'ni hozir ko'rib chiqadigan narsamiz bu, mana, o'ta olamiz. Open, high, low, close, mana bu narsa. Bu narsa nima o'zi? Open, high, low, close. Open, high, low, close, mana bu yerda chizib beraman. Ya'ni ochilish, ya'ni mana bu yerda narx ochildi. Maksimum, ya'ni high, low, eng minimum va yopilish. Bu narsani oddiygina, ya'ni line chartdagi holati. Endi bu narsani yapon свеча sida bunaqa bo'ladi. Mana xuddi shu ochilish nuqtasi va maksimumga chiqadi. Bizada bunaqa ko'rinadi, line anuvda yapon свеча sida bunaqa holatda ko'rinadi. Aslida ikkalasi bitta narsa. Yana mana bu ochilish, minimum va yopilish, mana ko'rib turibmiz. Endi bu narsani bilib olishimiz kerak, sababi bu narsa line chart bilan ikkalasini farqini va nimaga bu narsa ishlatilishini. Endi keyingisi, bu narsa haqida ma'lumot oldik qisqacha. Endi klassik SNR, ya'ni support va resistance, ya'ni A va V. Nimaga A va V? Sababi bozorda mana bu narsa, mana supportda biz bemalol ko'rib turibmiz, V shaklida ko'rib turibmiz, mana. V ga V bilan bir xil va qachondir bu narxi, ya'ni hosil qilgan mana bu liniyaga narx qachondir yetib kelganda bemalol buyga kirsak bo'ladi. Bu support zona. Keyingisi resistance. Resistance xuddi shuni teskarisi. Mana A shaklida turibdi, ko'rib turibmiz. Qachondir bunga ham narx yetib kelganda bemalol sellga ishlasak bo'ladi. Endi bu klassik SNR birinchi, ya'ni SNR birinchi turi. Bundan tashqari boshqa turlarini keyingi mavzularda tushuntirib beraman. Endi bozorda SNR qanaqa ishlaydi? Malayziyalik treyderlarning fikricha, SNR, ya'ni support va resistance, bozor faqat shu orqali yuradi, ya'ni qo'llab-quvvatlash va qarama-qarshilik zonalari. Mana tepa resistance, past support. Narx keladi, supportdan reaksiya oladi buyga va resistancega boradi. Resistancedan qaytadi, supportga keladi, supportdan yana resistancega. Xuddi shunaqa. Agar mabodo bir tomonni yorib o'tib ketsa, pastdagi support zonaga keladi va bu zonadan reaksiya olib resistancega chiqadi. Va xuddi shunaqa yana bozor davom etadi. Bu narsani endi sizlar bilan haqiqiy bozorda ko'rib chiqamiz. Bozorga o'ta olamiz, mana. Birinchi o'ta haftalik yo'nalish topishda doimo kunlik yoki haftalik, eng kamida 4 soatlik time frame'da foydalanishimiz kerak. Mana o'ta oldik line chartga. Line chartda ko'rib turibmizki, mana bu zonani, mana bu support, mana bu resistance qilib olsak bo'ladi. Mana bu support, tepadagi resistance. Endi shunchaki oddiy bu narsaga o'tsak, mana ko'rib turibmiz. Mana bu joyini, ya'ni ko'rib turibmiz, mana V shaklidagi joy. Bu narsani men support qilib oldim. Support. Endi qarang, necha marta narx ekan? Bir marta qaytargan. Bu yoqda deyarli kelmabdi. Bu yoqda yana bir marta qaytarib bergan. Ya'ni ikki marta xuddi shu zonadan qaytyapti. Keyingisi xuddi shu tepa. Mana bu zona. Bu narsa resistance. Sababi mana A shaklida turibdi. Line chartga o'tkazsa, kelgan narx qaytargan. Yana boshqa misollarni ham ko'rib chiqishimiz mumkin bemalol, ya'ni bozor faqat shu orqali yuradi. Malayziyalik treyderlarning fikri bu. Mana o'tkazamiz bu narsani. Masalan, bu joyda ham ko'rib turibmiz bemalol bozor qaytarganini. Uzr. Mana bu zonani masalan liniya qilib olsak, mana keyin mana bu resistance zona, narx kelgan, qaytargan. Kelgan, yana qaytargan va oxiri buzib o'tib keyingisiga ketgan bo'ldi. Bu narsa ishlab bergan, doimo ishlaydi. Bu narsani kunlik time frame ga o'tkazib ham ko'rishimiz mumkin. Kunlik time frame'da misollar, masalan, juda ham ko'p chiqadi. Mana birinchi support zonamiz. Mana shababi V shaklida turibdi. Mana kelgan narx ko'rasiz qanaqa qaytarganini. Keyingisi mana bu joyni resistance qilib olsak bo'ladi. Mana kelgan narx qaytarilgan. Yana bu joyni resistance qilib olsak bo'ladi. Narx biroz yorgan, lekin baribir narx qaytgan shu zonadan. Yana boshqa misol, mana bu kichkina joyi ham olsak bo'ladi. Masalan, oddiy mana resistance zona, narx kelyapti, bum, qulayapti. Ya'ni bu doimo ishlaydigan strategiya. Bu albatta yo'nalish topishda, bundan tashqari qanaqa entry qilishlar keyingi darslarda o'rgatiladi. Hozircha sizlarga topshiriq mana bu narsani bozorda ko'rib chiqinglar. Ya'ni qatlarda ishlagan, nima holatda ishlagan. Bu narsa doimo ishlaydi. Mana hozirgi bozor, ya'ni uzoq ketmaymiz, hozirgi bozor. Bu bozorda ham ishlab kelyapti. Ko'rib turibmiz. Ya'ni mana bu support liniya. Kelgan narx qaytarilgan, kelgan narx qaytarilgan va uchdi. Keyingisi mana bu yerda ham support liniya hosil bo'lgan. Mana bu narsa ko'rib turibmiz. Mana bu joy. Kelgan narx qaytarilgan. Bu narsani albatta birinchi tushunib olish uchun line chartga o'tkazib tortish kerak, sababi narigi chartni chalib qolishingiz mumkin. Va hokazo mana bozor doimo mana bu yerda ham ko'rib turibmizki, necha marta ishlaganini bu zona, mana bu zona. Bir marta resistance zona hosil qilgan, kelgan narx qaytgan, kelgan narx yana qaytgan. Mana bu katta time frame bemalol ko'rib turibmiz narx o'rtacha qancha qaytganini. 1000 punkt, bir yarim ming punkt taksi. 1300 punkt qaytgan. Birinchi dars, ya'ni klassik SNR mavzusi shu edi. Bu narsani bozorda test qilib ko'ringlar, qayta-qayta qayerda ishlagan, nimaga ishlagan, o'shalarni tekshirib ko'ringlar. Hammaga rahmat.